Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Fuqarolarning murojaatlariga doimiy e'tibor qaratish jamiyat rivoji va yurt taraqqiyotida muhim o'rin tutadi. Shu bois barcha tizimlarning rahbarlari aholi bilan muntazam muloqotlar o'tkazib, yurtdoshlarimizning har qanday muammolariga o'z vaqtida yechim topishga harakat qilmoqdalar. Bo'ston tumanida Andijon viloyati 3-chi sektori tomonidan o'tkazilgan sayyor qabulda ham ko'plab fuqarolarning muammolariga ijobiy yechim topildi. Dastlab shu haqida Xalq bilan yuzma-yuz muloqotlardan ko'zlangan asosiy maqsad aholining keng qatlami ichiga kirish, ularning muammolarini tinglash, qonuniy huquq va manfaatlarini ishonchli himoya qilishdir. Ayni shu maqsadda Bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi binosida bo'lib o'tgan sayyor qabulda 3-chi sektor hududida yashovchi aholining murojaatlari tinglandi. Sayyor qabulni viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Isomiddin Ismanov o'tkazdi. Qabulda 23 ta turli masaladagi murojaatlar ko'rib chiqildi. Xususan ishga joylashish, sog'liqni saqlash, moddiy yordam olish, kredit ajratish, probatsiya hisobidagi shaxslarni jazodan muddatdan oldin shartli ravishda ozod qilish, O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini tasdiqlovchi ID kartalar rasmiylashtirish hamda boshqa turli masalalarda kelib tushgan murojaatlarning 17 tasi joyida ijobiy hal etilgan bo'lsa, qolgan 6 ta murojaat tegishli tartibda ijroga yo'naltirildi. Murojaatlar qo'shimcha o'rganish va qonuniy qaror qabul qilish uchun yurituvga olinib, ularni hal etish bo'yicha tegishli sohaviy xizmat rahbarlariga zaruriy ko'rsatma va topshiriqlar berilib, ijrosi alohida nazoratga olindi. Giyohvandlikka qarshi kurash muammosi u yoki bu mamlakatning ichki muammosi bo'libgina qolmay, balki global darajadagi ahamiyat kasb etadi. Shu boisdan yurtimizda ushbu illatga qarshi kurashda huquqni muhofaza qiluvchi organlar, xususan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan ham ayovsiz kurash olib borilmoqda. Navbatdagi lahamizda tezkor tadbirlarda aniqlangan holatlar to'g'risida so'z boradi. Joriy yilning 17-yanvar kuni soat 19:30larda Xo'jaobod tumanining Bahrin mahalla fuqarolari yig'ini hududida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, giyohvandlik va psixotrop moddalar bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tezkor tadbir davomida o'zini shubhali tutganligi sababli 1981-yilda tug'ilgan shaxsning yoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida egnidagi kiyimining chap cho'ntagidan og'irligi 590 gram, o'ng cho'ntagidan esa og'irligi 5.2 gram gashish giyohvandlik vositalarini sotish maqsadini ko'zlab olib ketayotganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 3-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, giyohvandlik va psixotrop moddalar bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan shu yilning 17-yanvar kuni o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir natijasida yana bir giyohvandlik jinoyati fosh etildi. Xususan tezkor tadbir davomida 2 nafar shaxs Andijon shahar Taxtako'prik mahalla fuqarolar yig'ini hududida og'irligi 2 gramdan ortiq gashish giyohvandlik moddasini 300 ming so'm pul evaziga sotayotgani vaqtida qo'lga olindi. Shuningdek, ushbu shaxslarning yoni ko'zdan kechirilganida 11 bo'lakdan iborat jami 4.169 gram gashish giyohvandlik moddasi hamda 11 dona trapikamid va 25 dona lirika nomli kuchli ta'sir etuvchi dori vositalari borligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi hamda uning quyi bo'linmalari tomonidan o'tgan 2023-yil ish yakunlariga bag'ishlangan hisobot yig'ilishi bo'lib o'tdi. Hozir shu haqida.
Joriy yılının 25 yanvar günü Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi va uning quyi bo'linmalari shaxsiy tarkibi ishtirokida 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar va 2024 yil davomida amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan vazifalar muhokamasi yuzasidan yig'ilish bo'lib o'tdi. Tergov boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Ilhom Fayzullayev raisligida o'tkazilgan yig'ilishda viloyat ichki ishlar organlari tergov bo'linmalarining barcha shaxsiy tarkibi to'liq Unda tergov bo'linma rahbarlari va xodimlarining yil davomida erishgan ijobiy natijalari va o'z o'rnida yo'l qo'yilgan kamchiliklari ham tanqidiy muhokama qilindi. Tergov sifatini oshirish yuzasidan tergov bo'linmalari rahbarlariga aniq topshiriqlar berilib, xizmat va ijrochilik intizomiga qat'iy rioya etishiga qaratilgan qator vazifalar belgilab olindi. Yig'ilish davomida ijobiy ko'rsatkichlarga erishib, hamkasblarga alohida o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh tergovchi va surishtiruvchilar Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamentining tashakkurnomasi, faxriy yorlig'i, viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining pul mukofotlari bilan taqdirlandilar. Shuningdek, 2023 yil davomida amalga oshirilgan ijobiy hamda yo'l qo'yilgan salbiy ko'rsatkichlar tahlil qilinib, eng yaxshi 3 tergov guruhlariga qimmatbaho sovg'alar qolaversa, ushbu tergov guruhi xodimlarining har biriga kompyuter jamlanmalari va boshqa zaruriy texnika vositalari topshirildi. Namunali mahalla huquq tartibot maskanlari ko'rik-tanlovining Andijon viloyat bosqichi o'tkazilib, unda turli nominatsiyalar bo'yicha g'olib va sovrindorlar taqdirlandilar. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Namunali mahalla huquq tartibot maskanlari ko'rik-tanlovida hududlarda joylashgan mahalla huquq tartibot maskanlarida fuqarolarimiz uchun yaratilgan sharoitlar, ularning xalqqa yanada yaqinlashish, uning dardu tashvishlaridan doimo xabardor bo'lish va zarur paytda fuqarolarga yordam berish hamda aholining barcha muammolarini mahallaning o'zida hal etish borasidagi tashkiliy amaliy ishlari komissiya a'zolari tomonidan ko'rib chiqildi. Ularning faoliyatlari har tomonlama o'rganildi. Tanlovda mahallalarda faoliyat olib borayotgan profilaktik inspektori, mahalla fuqarolar yig'ini raisi hokim yordamchisi, xotin-qizlar masalalari bo'yicha hamda yo'l patrul xizmati inspektori kabi yo'nalishlarda eng munosiblar saralandi. Yakuniy natijalarga ko'ra Qo'rg'ontepa tumani ichki ishlar bo'limi Turonzamin huquq-tartibot maskani boshqa huquq-tartibot maskanlariga nisbatan eng namunalisi deb topildi. Hozirgi kunda prezidentimizni umuman ichki ishlar organlari profilaktik inspektorlarga berilayotgan e'tibori meni kuchimga kuch, shijoatimga shijoat qo'shmoqda. Misol uchun mana Qo'rg'ontepa tumani Turonzamin hududida joylashgan huquq tartibot maskanida 7 yillik bilan birgalikda qilingan ishlarimiz natijasida keskin jinoyatchilik va huquqbuzarlikni oldini olganligi sababli birinchi o'rinni taqdirlandim. Bugungi nominatsiyada g'olib bo'lganim menga yanada mas'uliyat yukladi. Bu mas'uliyatdan kelib chiqqan holda men hududimda jinoyat va huquqbuzarlikni oldini olish uchun yanada 2 hissa ish tashkil etaman. Shuningdek, tanlovda hakamlar hay'atining qaroriga ko'ra qolgan nominatsiyalar bo'yicha ham g'oliblar aniqlandi. Xususan, eng faol mahalla fuqarolari yig'ini raisi, eng faol patrul post xizmati inspektori, eng faol xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektor, eng faol probatsiya tizimi inspektori kabi nominatsiyalar bo'yicha ham g'oliblar aniqlandi. Ko'rik tanlovda g'olib va sovrindorlarga qimmatbaho esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Endilikda har bir yo'nalishda g'olib bo'lgan ishtirokchilar respublika bosqichida viloyat sharafini himoya qilishadi. Xavfsiz tun profilaktik tadbiri doirasida Andijon shahrida ichki ishlar organlari va Milliy gvardiya xodimlari tomonidan jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish hamda kriminogen vaziyat barqarorligini ta'minlashga qaratilgan profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Xavfsiz tun profilaktik tadbiri doirasida Andijon shahrida kriminogen vaziyat barqarorligini ta'minlashga qaratilgan tungi yo'riqnoma o'tkazildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari podpolkovnik Isomiddin Ismanov hamda Milliy gvardiya Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Ikromjon O'sariblar ishtirokida o'tkazilgan tungi yo'riqnomada Andijon shahri hududida jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish masalasiga jiddiy e'tibor qaratish lozimligi ta'kidlanib, mutasaddir rahbarlar va xodimlarga xizmat davomida amalga oshirilishi zarur bo'lgan jihatlar xususida topshiriqlar berildi. Xususan tadbirni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad xodimlarga yetkazilib, ichki ishlar organlari va Milliy gvardiya xodimlariga kriminogen vaziyat barqarorligini ta'minlash, xizmatni sifatli tashkil etish, har bir qonun buzilish holatiga murosasiz munosabatda bo'lish, xizmat intizomi va qonuniylikka amal qilgan holda ish olib borishlari tushuntirilib, xizmatga kuzatildi.
Xizmat davomida voyaga yetmaganlar o'rtasida sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishga qaratilgan hamkorlikdagi nazorat tadbirlari olib borildi. Xususan ko'ngilochar maskanlar va savdo shoxobchalariga kuzatuv kameralari o'rnatilishi va o'rnatilganlarni doimiy nazorat qilib borish to'g'risida ham tushuntirish va targ'ibot ishlari amalga oshirildi. Xavfsizlik profilaktik tadbiri doirasi olib borilayotgan bu kabi profilaktik tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad fuqarolarning tinch va osoyishta hayot kechirishlarini ta'minlash va eng asosiysi sodir etilishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz holatlarni barvaqt oldini olishdan iboratdir. Hozirda Andijon shahrida kriminogen vaziyat barqarorligini ta'minlashga qaratilgan hamkorlikdagi tungi nazorat tadbirlari davom etmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi bo'lib o'tdi. Joriy yilning 27-yanvar kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi o'tkazildi. Dastlab raqamlashtirish korrupsiyaga qarshi kurashda eng samarali yechim mavzusida Andijon Davlat Universiteti axborot texnologiyalar kafedrasi mudiri Nodirbek O'rinovning ma'ruzasi tinglanib, unda mamlakatimizda raqamlashtirish borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlar bo'yicha ma'lumotlar berildi. Shuningdek, jismoniy va jangovar tayyorgarlik bo'limi boshlig'i mayor Mahmudjon Sulaymonov tomonidan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 26-fevraldagi ichki ishlar organlari xodimlari va ularning oila a'zolarini ijtimoiy himoya qilishni yanada kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 42-12-sonli qarorining mazmun-mohiyati shaxsiy tarkib e'tiboriga atroflicha yetkazildi. Ma'naviyat va ma'rifat darsi so'ngida O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma ko'rsatuvi namoyish etilib, xodimlar o'tgan hafta davomida mamlakatimizda ro'y bergan eng muhim voqea va yangiliklar bilan yaqindan tanishdilar. Hozirgi namoyish etiladigan lavhamizda bedarak yo'qolib qidirilayotgan shaxslar haqida so'z boradi. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxslar to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lgan fuqarolarimizdan zudlik bilan lavhada ko'rsatib o'tilgan ishonch raqamlariga xabar berishlarini so'rab qolamiz. Diqqat qidiruv. Andijon viloyatining Andijon tumani Begobod mahallasi, Begobod ko'chasi 83-uyda yashovchi 2002-yilda tug'ilgan Abdumannopov Husanboy Abdukomil o'g'li yashash xonadonidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch raqamiga yoki Andijon tumani ichki ishlar bo'limining 93 554 69 64 74 299 19 31 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Abdumannopov Husanboy Abdukomil o'g'lining topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Yurtdoshlar, sizlar ham mana bolam ko'rgan bo'lgan bo'lsanglar, yordam qilinglar. Bolam meni ko'rib turgan bo'lsang, kel. Katta sizlar, seri chuqur yorib, otaya bolam. Seri ham uylab joylashdi, biz ham orzu havasimiz yo'q. Qiynalib ketdi bolam, ko'rib turibsiz. Ki o'g'lim ko'rib turgan odamlar bo'lsa, ilon. Yordam qilinglar sizlar. Diqqat qidiruv. Andijon shahar 1-kichik daha 18-uy 9-chi xonadonda yashovchi 1993-yilda tug'ilgan Mannopov Hamidullo Mutalib o'g'li joriy yilning 2-yanvar kuni soat 10:00 yashash uyidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch raqamiga yoki Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining 91 484 12 18 74 223 59 52 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Mannopov Hamidullo Mutalib o'g'lining topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Meni o'g'lim Mannopov Hamidullo 2024-yil 2-yanvarda ko'chaga chiqib ketib, qaytmadi uyga. O'g'lim, meni erkak bo'lsang, ishlayotgan bo'lsang, qayt o'g'lim uyga.
Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.